Temir daftarga kiritilgan oilalar farzandlari hamda yoshlar daftarga kiritilgan yoshlarga kontrakt pulining bir qismi qoplab beriladi. Kontraktning qancha qismi to'lab beriladi? Imtiyoz qaysi oliy ta'lim muassasalarida amal qiladi? Super kontrakt ham to'lab beriladimi? Qayerga murojaat qilish kerak? Bugungi lavhamiz shu haqda. Xususiy universitetda o'qiyotganlarga ham imtiyoz beriladimi? İmtiyaz beriladi. Temir daftarga kiritilgan oilalar farzandlari hamda yoshlar daftarga kiritilgan yoshlar O'zbekistondagi har qanday, shu jumladan davlat, xususiy, xorijiy oliy ta'lim muassasalarida, texnikum, kollejlarda o'qiyotgan bo'lsa, kontrakt bo'yicha imtiyozdan foydalanishi mumkin. Bundan tashqari mazkur imtiyoz bakalavr emas, magistratura bosqichida o'qiyotganlarga ham beriladi. Bunda bakalavriatning kunduzgi, sirtqi va kechki shakli, magistraturaning faqat kunduzgi yo'nalishi bo'lishi kerak. Kontraktning qancha qismi qoplab beriladi? Kontraktning 50%igacha qismi, biroq bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan oshmagan miqdorda qoplab beriladi. Masalan, talabalarning kontrakt summasi 40 million so'm, uning kontrakti yarmi 20 million so'm bo'ladi, lekin unga 20 million so'm emas, bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravarigacha qismi qoplab beriladi, ya'ni 16 million 500 ming so'mgacha. Talaba bazaviy hisoblash miqdorining kontrakti 20 million so'm, uning kontrakti yarmi 10 million so'm va uning kontrakti bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan oshmaganligi uchun mana shu 10 million so'm to'liq qoplab beriladi. Super kontrakt ham to'lab beriladimi? To'lab berilmaydi. Super kontraktda yoki ikkinchi mutaxassislik o'qiyotganlarga ushbu imtiyoz qo'llanilmaydi. Kimga murojaat qilish kerak? Kontrakt yoshlar daftari jamg'armasi hisobidan to'lab beriladi. Jamg'arma tuman shaharlarda hokim boshchiligidagi vasiylik kengashi tomonidan boshqariladi. Kengashning ishchi organi esa tuman yoshlar ishlari bo'limi hisoblanadi. Shu sababli ariza yoshlar ishlari bo'limiga beriladi. Arizaga oliy ta'lim muassasasi bergan kontrakt nusxasi ilova qilinishi kerak. Ariza berishning aniq muddati yo'q, istalgan vaqtda berish mumkin. Ariza qancha vaqt davomida ko'rib chiqiladi? Ariza berishdan avval mahalladagi yoshlar yetakchisi bilan maslahatlashing va uni xabardor qilganingiz ma'qul. Sababi siz ariza berganingizdan so'ng 3 ish kunida arizangiz siz yashayotgan mahalladagi yoshlar yetakchisiga ko'rib chiqish uchun yuboriladi. Yoshlar yetakchisi 5 ish kunida kontraktni qoplash haqidagi tavsiyanoma yoki rad etish to'g'risidagi xabarnoma yuboradi. Tavsiyanoma berish rad etilsa, u asoslantirilgan bo'lishi shart. Yoshlar yetakchisi arizani 5 ish kunida ko'rib chiqmasa yoki tavsiyanoma berishni asossiz rad etsa, vasiylik kengashi o'z tashabbusi bilan kontrakt pulini o'tkazib berishi ham mumkin. Vasiylik kengashi kontraktni qoplash haqida qaror qabul qilingandan so'ng 3 ish kunida uni oliy ta'lim muassasasi hisob raqamiga o'tkazib beradi. Shunda jami 11 ish kunida ariza ko'rib chiqilishi kerak. Arizani ko'rib chiqish natijasida yoki qaysidir mansabdor yoshlar yetakchisining harakatdan norozi bo'lsangiz, hech ikkilanmay sudga, prokuratura, adliya organlariga murojaat qiling.